Hoji Ahror Vali oldilariga Abdurahmon Jomiy. Hoji Ahror Vali masjid madrasada 2 yil o'qigan ekanlar. Abdurahmon Jomiy 40 yil o'qigan ekanlar. Lekin Hoji Ahror Valiga murid ekanlar. Bir kitobni hech tushunmabdilar-da. Juda qiyin kitob ekan. Hoji Ahror Vali ham juda katta olim bo'lgan ekanlar. Oho. Ayniqsa Allohga muhabbat boblari bor ekan, o'qish kerak. Bir Xudo xolasa aytib beraman. Hoji Ahror Vali Samarqanddagi madrasa bor-ku hozirgi, Ulug'bek madrasa. O'sha yerda kelibdilar. Hazrat debdilar, men mana bu kitobni hech tushuna olmayapman desa, kitobni yoping debdilar. Yoping kitobni debdilar. Yop. 100 marta istig'for ayting debdilar. Astag'firulloh ayting. 100 marta tahlil ayting debdilar. La ilaha illalloh. 100 marta salovat ayting debdilar. Aytibdilar. Oching endi kitobni debdilar. O'qing deb, o'qing. Tushundingizmi desa, tushundim dermishlar. Tushundilar, ko'rdinglarmi? Tushunmaydigan narsani tushunib yuborasiz istig'for bilan. Kecha bir yigit kezi kelganda aytib qo'y, umuman ishim yurmadi deydi. Qizi homilador bo'lmabdi 5-6 yil. Uzatgan ekan. Xullas mushkullarni ustiga mushkula tushib turibdi. Shayx hazratlarining oldiga bordim deydi. Alloh rahmat qilsin kishini. Qalab turdilar-da, 40 mingta istig'for ayting debdilar. Har kuni mingtadan aytsangiz 40 kun bo'ladi debdilar. Subhanalloh deydi. Yarim soat ketadi-da. Astag'firulloh va atubu ilayhi har kuni bomdodda aytdim, bomdoddan oldin ayting. Vaqtingiz bo'lsa aytavering, shomdan keyin ayting debdilar. Yig'lab aytib beryapti, kecha keluvdi. Xudoning qudrati 40 ming aytganimdan keyin o'sha kuni hamma ishim joyiga tushib keta boshladi va qizim homilador bo'ldi, mana nabirali bo'ldi deydi. Subhanalloh.